Mening dadam. Abduri Amangul Abaydulla. Kichigimda apamdan pek qo'rqatdim. Chunki men pek kapsiz bo'lg'ashqa, apam qattiqroq tutmasa ish terib tushirganim yurgan edi. Shundaqdimi apamdan qo'rqib turib kapsizligimni qilaveratdim. Chunki nimani qilay, dadam men tarafda turib, qiz balaga qo'l tekkizib betalay bo'lib qoladi, qattiq gap qilaversa yuragida qoladi deb to'sib oladi. Apam ho'miyib qo'yatdi-da, dadamning gapini rad qilolmay bo'pti deydi. Ba'zida undaq yomon o'rgatmang, keyin qandaq boshqaramiz desa, dadam hozir kichik ish uqmaydi. Nemili qilsa xato deb boshqarib ko'ziga kirib olmayli. O'zi qilib, o'zi tuzab cho'ng bo'lsin. Cho'ng bo'lgan siri har bir xato qilib qo'ygan ishi o'ziga dars bo'lib, bizning tanbehlarimizdan bakrak esida qoladi, deydi. Dadam boshlang'ich maktabning mudiri, apam shu maktabning o'qituvchisi edi. Ayni chog'larda maktab atrofida oshxonalar yo'q. Maktabga yiroqdan taqsim qilinib kelgan o'qituvchilarning turmush masalasi qiyin edi. Dadam shuni ko'zda tutib, yangidan kelgan har qanday bo'ytaq o'qituvchi, mayli qiz yoki o'g'il bo'lsin, udul bizning uyga boshlab akirib, apamga kunda ularning tamog'iga mas'ul bo'lishni, maktabda xizmatlarga ko'ngil bo'lishni alayda tapilaydi. Itoatchan apam bo'lsa, kunduzlari dars o'tib, kashlari bir muncha odamning tamog'ini itib, yig'ishtirib, meni uxlatib bo'lib, yerim kechalarda topshiriq tekshirishga boshlaydi. Baraqitim voysamaydi, hardim demaydi. Dadam yana baka san'at xumar bo'lib, dam olish kunlari uyimizga eng usta sazandilarni, naqshchilarni taklif qilib ziyofat rastlaydi. Men bo'lsam, shu mo'ngluq naqshi sazlarning qachonlarda to'xtaganini sezmasdan, xohlagan bir yerlarimda anglag'ash uyquga ketardim. Dadam yana yozliq ta'tillarda bo'lsa, maktabdagi o'qituvchilarni tashkillab sayohatga o'rinlashtirishni yaxshi ko'radi. 5-6 yosh vaqtlarim bo'lsa kerak. Dadam bilan apam meni elvonmay Qashqarga mangmoqchi bo'pti. Ko'tiriga olgan avtobus qo'zg'ilishiga oz qolganda, dadam faqat chidamay, bovam momamlarning uyiga meni elib olishga yugurib kelibdi. Men naq ochilarim bilan akamning bizmi bamuduq mana billa o'ynaymiz deb bazlishiga qaramay, yig'lab jidal qilayotgan ekanman. Dadamni ko'ribla etilib berib, bo'yniga esilib, "Jinim dada, men sizga hujjat yozib beray, bag'an sizlarni xafa qilmayman. Gap anglayman. Jinim dada, meni ma'firinglarchi." deb deb yig'lab ketibdiman. Bu gapimga hammasi kulishib ketibdi. Men bo'lsam yana chuldirlab, "Gapimda turman. Hujjat yozib sizga bersam elilang. Xafa qilsam ko'zdim. Bo'lamdi jinim dada." debdiman. Dadam bu gaplarimni anglab, shu ko'tirganicha meni elib sayohatga ravon bo'ldi. Degandek, men shu qitimqi sayohatda burunqiga faqat o'xshamagan holda bak rayish, gap anglaydigan bola bo'lib, o'zim degandek gapimda turibdiman. Elimi esimda. Men maktabga kiribla savodoshlarim bilan yaxshi o'tishga tirishsam-mu, kapsizligimni baraqla tashlab bo'lmaganlikdan bir qancha qitim bu savodoshlarim bilan ushshaq-tushshaq surkilishlar bo'ldi. Dadam shu maktabning mudiri bo'lg'ashqa, men bilan surkilishib qolgan savodoshlarim har qitim dadamning bilib qilib adablashidan qo'rqatdi-yu, aksicha har qitimda mayli savallik kimdil bo'lsin, dadam tarafidan tanqidga uchrab, qarshi tarafdan kechirim so'raydigani, hamon yanilib men bo'latdim. Gunohni qarshi tarafga otibmi qutulolmaydim.
Dadam, siz hech nima qilmasangiz, savog'dishingiz shuncha ballar ichida begodan siz bilan ranjishib qolamda, deydi. Hamma ishda men tarafda turadigan dadamning qo'lining teshig'i egiladigan bo'lib qolgani damonliq kallamdan o'tmagan bo'lsa-mu, bara kishilik turmushda xoli bo'g'il bo'lmaydigan har qitimliq surkilishlarda cho'qim sababni o'zimdan izlaydigan holat shakllandi. Shuning bilan kishilik munosabatni qanday tanishishni o'rganishga boshladim. Dadam ana shundaq hayot yo'limdagi eng mukammal mayak. U har bir ishda o'z harakati bilan ulgi bo'ldiki, qo'riq panda nasihatlarni tengib boqmadi. Dadam bu yil 81 yoshga kirdi. Ma'rifda 42 yil ishlagan dadam hozirmi ma'rifdagi o'zgarishlarni so'zlagash, ayni chog'dagi esida qolgan o'quvchilarini, xizmatdoshlarini qayta tilga olmay qolmaydi. Dadam ana shundaq oddiy sodda, qanoatchan, ba'zida ajoyib qahriba, haq ustida tik turadigan, ba'zida shunchalik mehribon, kimlarning turmushi qandaq, kimlar salomat bilgisi kep turadigan, ba'zida bek surlik, xato ish qilsak hech nima demasdan qeshini ko'tarib, tikilib qarab ayman turadigan, ba'zida bir bola opamga opsig'i talmirgandek talmirib, "Do'ram qayerda? Menga sirtdan nima aykirdingiz?" deb asta gap qiladigan. Jinim dada, siz to'g'riliq so'zlasam hayajonlanib, qo'rlarning qo'rlag'i olishib ketaverishi aniq. Qalimim ojizlik qilsa, siz uchun roman, hatto necha kitob yozg'im bor. Biroq qilolmayman. Chunki men yozg'uchi emas. Lekin men bir farzand. Sizning bag'ringizda erkin cho'ng bo'lgan 4 bolaning ichida sizga eng qarzi ko'p farzand. Shunga ichimdagini yoza olishimcha yozg'im keldi. Mana bugun Atalar bayrami. Sizga faqat yuragimdan bayramingizga muborak bo'lsin deya olayman. 4 farzandning yo'lanchigi, opamning g'amguzari jinim dada. Ba'zida opam ishkanglar paranglashayotganda sizning zamon bek taraqqiy qilib ketdi. Biz qiyirib ketdik. Mening bu yaxshi zamonda uzun yashig'im bor. Hayotga texmi qonmayapman deganingizni anglab, yuraklarim etishib ketdi. Jinim dada, teningiz salomat, ömrünüz uzun bo'lsin. Siz qanmagan hayotning sizda uzunroq yashashini, opam bilan qo'l tutishib, texmi uzun musofani besishingizni har vaqt, har soat tilayman. Jinim dada, bayramingizga muborak bo'lsin.